از دوستان و تن دوستان همه آبون استان سخازی مهربان آن زمان مزیل داره که مهتم زیر خواست کتون میگن حالت بولیش این هم سبب مزی کتون میگن کیگن کنگل یه امان بولو پاشسه السلام علیکم کهت اکی یخشمه بیرم نمو باری بوسیم بیرم نمو باری عباس بی تبریک لیمه این اولا سیز تبریک لیمه از اوتریلی بیم الان گپ لشیلی آنها هم بیرم نمو باری بوسیم عباس بی جدیم که آنه لرمزو تبریک لگرلر جنت جدی هم که تعرف داره که لیکن من حاضر خسخش خلمه آنه لرگه تعرف جدی هم که بی به آنه لرمز میخربانم آنه میلستن تاب شرمز عباس بی عزیز بیلی آبونم ایلاییم مریض زا بسنم مناشم بی خوابونم همیشه چون جنت مونا وای خاص اول بورگم ده هر دوام جنت مونا یوزرادم این بو سفر مهربانم یوزرادم کوچسمده اصلق تورار هنوز هم آنم یوشلیگیمده تاققان کوز مونچا منی بالاغلاردن اسرار تومارو اولای سارم بلالردن تیزراق چکه الهم سلردم تنجارلن ساق اوسن یعنی شکرلرگه همه همز خطارمزدن حتا و میت ایدیک تنجارلن ساق اوسن الهم شکرلرگه ایلکسن عمرلریم زواب اوسن عباس بجودی هم کب آنالر تبرک لیدیلر فرزندلرگه یاردن بیرده قنق قلب تبرک لسن بکن دیگن سواللرگه جواب بیرشده عباس بیگ بسپر عباس بیگده onalarini tug'ilgan kunlarini bilib, ya'ni suhbatimiz davomida bugungi kunligini bildik. Betga kelishlaringni Abbos bey aytmagan, biz rosa qidirdik, lekin qayerga borishini, nima qilisharkin deb kutilmagan holat bo'ldi hozir. Bugun eng baxtli ona Xudo xolasa, bunaqa baxtli kunlaringiz ko'p bo'lsin. Farzandlaringiz rohatini ko'rib yuring. Sizni men bir narsadan xursandmanki, shunday yaxshi tarbiya bergansiz farzandlaringizga. Farzandlaringiz haqida juda ham ko'p ta'riflar eshitganmiz. Men bilganim eng yaqinim Abbos bey ulardan birlari. Bugungi baxtli oilaga bizni tilagimiz hech qachon sizlarga ko'z tegmasin. Doim sog' yuringlar, salomat bo'linglar. Bu mehribon onajoningizni men bilaman qadriga yetasiz. Xo'p, endi bugun sizlar bu yerda o'tirasizlar. Bemalol sizlarga yoqimli ishtaha tilaymiz. Abbos bey bilan keyin yana suhbatlashamiz. Xudo xolasa, bugun kunlaring chiroyli, fayzli bo'ladi. Abbos bey, endi onangiz haqida ta'rifling, qanaqa onaligini so'ramayman, lekin onalar bebaho, boya aytib o'tdingiz ham. Onaga bermagin baho, ona o'zi bebaho. Bu Abbos beyni shiorlaridan birlari. Onangizga ozgina tilaklar. Rahmat, avvalo mana shu biz ko'rib turgan aziz vatandoshlarimizga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Buniyotbek, sizga, operatorlarga tashakkur. Mana
salkam bir yil bo'lib qoldi mana shu jannatim onam loyihasini boshlab. Har doim shu borganimda mashinam barqasida gul turadi, uydan kiyinib endi formani kiyib kelgan yerdan chiqib ketiladi. Keyin onam ko'zi tushadi ba'zi paytda, keyin o'yladimki shu uyda jannatim onam loyihasini qilaman deb o'ylab bugun ssenariyimiz boshqacha bo'lib ketdi, kecha qolib ketdik. Jiyanlarda bittasi opamlar ketdi, shuna bo'lib mayli endi Farg'onada aylanib kelamiz. Endi uyda remont bo'layotganligi uchun bu yerda nima qilmay qo'yaveraylik deyotdik. Mana tasodif. Shal turibdi. Har doim borib men o'sha onalarni ko'rganimda qachon meni onam tug'ilgan kun tezroq kelar ekan, borib mazza qilib o'tiramiz deb o'ylardim. Mana bugun kunga yetib kelib turibmiz. Imkoniyat sizga hozir berilgan imkoniyat. Onam juda mehribon, eng bir samimiy, sodda. Bir tomondan bugungi kun bizga quvonch bo'lsa, bir tomondan ichincha bir qayg'u desam bo'ladimi yoki qayg'uga kirmaydi-yu. Onam bugun Xudo xolasa Bunyodbek pensiya yoshiga yetdilar. Tabriklaymiz onani. Tabriklaymiz onani. Tabriklaymiz. Bir tomondan odam xursand bo'ladi, bir tomondan qandaydir mana insonning yoshi o'tyapti. Shuncha payt o'tib mana ko'p konsert, ko'p to'ylarda bilan mana xalq xizmatdamiz. Lekin onam uchun alohida gul olmagan ekan. Bugun Xudo xolasa o'yladim. Onajon tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Umring uzoq bo'lsin. Umringiz uzoq bo'lsin. Shu satrlarni qisqacha narsa bilan ifodalamoqchiman. O'zi bilan vujudida olib yurib 9 oy qora sochlari to'kilib husnidan ketib chiroy to'lg'oq dardin onachalik bilmas hech kim hoynahoy to'lg'oq dardin onachalik bilmas hech kim hoynahoy dunyolarga keltirib ayladingiz zo'r himmat onam meni dard tutib tuqqaningizga rahmat onam meni dard tutib boqqaningizga rahmat onam meni dard tutib tuqqaningizga rahmat ilohim onajon tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin onamni xudoyim bizga qaytib berganda undan keyin bunaqa dardlar ko'rmasin hamisha sog' salomat bo'lib duogo'y bo'lib hozir nevaralar ag'da o'ynashyapti bo'lmasa bu yerda to'polon bo'lib ketadi nevaralar hammasi 6 nabirani suyukli buvijonisi 3 farzandli mehribon onajonisi biz tilaklarimiz juda ham ko'p hamma yaxshi tilaklarni mehribon onajonimizga tilaymiz endi ozgina onamiz bilan ham ozgina suhbat quramiz ona bugungi taassurotingiz qanaqa bo'ldi kutganmidingiz to'g'risini ayting ozgina taassurotlaringizni keyin farzandlaringizga chiroyli yaxshi niyatlaringiz bilan Abbosbekdan sizga sizdan o'tganda Abbosbek o'zi hamma gapni Abbosbekga bergansiz qisqacha satrlar bilan ilohim shu bolalarim tan jon sog' bo'lsin ikkala o'g'limni ham qizimni ham kelinlarimni ham nevaralarimni ham tan jonlari sog' bo'lsin shular baxtini ko'rib yurishlik dadasi bilan menga nasib qilsin ilohim shular to'risida o'tiray ichkatlari og'rimasin kasal bo'lishmasin ilohim tan jonlari sog' bo'lsin sizlarni ham tan jonlaringiz sog' bo'lsin rahmat men ham o'zimga berilgan fursatdan foydalanib onajonimni tabriklayman ilohim bunaqa yoshlardan ko'pini ko'rib yursin yonimda yelkadoshlarim akam ukam tanjonlari sog' bo'lsin hamisha opam yo'q singlim yo'q ikkita kelinim opam singlim ilohim ular ham hamisha onamga mehribon bo'lsin otamga mehribon bo'lsin men ham 3 bolaga onaman onamni qanaqa qiynalganini qanaqa qilib bizni katta qilganini endi tushunib yetdim kattakon rahmat deymiz onamizga nima deymiz jonimizdan ortiq ko'ramiz ajratmaymiz otamizni ham birdek yaxshi ko'ramiz doim shular baxtimizga sog' bo'lsin salomat bo'lsin ukam ham sog' bo'lsin hamisha bizni ko'rmagan joylarimizga olib borgani uchun unga ham kattakon rahmat ona shu yerda haqiqatni aytish kerak biz 3 farzand bo'lsak ham aya to'g'risini ayting eng kenjasi meni yaxshi ko'rasiz to'g'risi endi siz hozirgacha mana farzandlaringiz hozirgacha mehr shu darajada hamma farzandlaringizga teng taqsimlanganki lekin bular hozirgacha bilishmaydi hammasi o'zlari mani yaxshi ko'radi mani yaxshi ko'radi lekin farzandlar umrlari uzoq bo'lsin mana shunday yaxshi joylarga olib borilsin sizni doim
Hoji otam bilan birgalikda duolaringni olib yurishsin. Demak, aziz yurtdoshlar, vatandoshlar, suhbatimizni yana davom ettiramiz. Hozir sizlarga yoqimli ishtaha. Bizni kuzatishda davom eting. Sog' bo'ling. Sizlarga yoqimli ishtaha. Avvalo, Bunyodbek tashakkur, rahmat. Onani ozgina bo'lsa ham ko'nglini ko'tarish, hali ichingizga bir quyosh yongandek bo'lar ekan. Chunki hayotda har bitta inson armon bo'ladi, kattami, kichinami. U armonlarga yillar davomida yetsa bo'ladi. Lekin bular ertaga bir g'animat bo'lib qoladi. Bugun hozir shunday bir o'zimni xayolimda shunday ish qildimki, chunki bu yerga kelishimiz mobaynida qo'yver bolam, nima qilamiz? Shaharda ashyobda ovqatlangan keladiyuz. Shu yerda ovqatlanib qo'ysak bo'ladi deb sodda onam hozir kutmagan holatda bir o'zimga ham onamga ham yig'i kelib ketdi. Hayajon kamroq bo'ldi, chunki onam yonimdaligigami? Onam yonimdaligiga qandaydir bag'rim to'lib turdi-da. Chunki biz Jannat onam loyihasi boshqa onalarga borganda xuddi siz aytmoqchi juda ham hayajonlanardim. Chunki onalarning ko'zidagi yoshni ko'rib, onam hozir yonimdaligi uchun hamma endi Xudoyimga shukr qilamiz. Otam, onam, hayot, aka-ukalarim, hammasi, farzandlarim yonimda. Bu to'liq baxt shunda deb o'ylayman men. Bu kimgadir g'animat, kimgadir omonat. Ertaga misol ochig'ini aytish kerak, bu bormi? Ertaga bunday imkoniyat bo'ladimi? Xoh otangiz, xoh onangiz yaqinlarda ziyorat qilib turish bitta bir sunnat farz deb bilaman. Shunday ekan, ota-onani ko'nglini olsa, ota-onani qanchalik hayotda rozi qilib yashasa, u farzanddan qaytadi kelajakda. Shu endi meni taassurotlarim, qolganlarga ham shuni juda ham mazza bo'lar ekan. Katta bir shu endi xullas hozir tushuntirib beraman, qandaydir shunaqa bir mazzaki. Chunki bitta armoningiz nimangizdan chiqib ketgandek, mazza qilgandek bo'lar ekan. Demak, hozir sizni hayajoningizni birgalikda baham ko'ryapmiz. Albatta, menda ham hayajon bor. Takror aytishim mumkin. Demak, aziz yurtdoshlar, vatandoshlar, Jannatim onam loyihasi asoschisi Abbosbek, sizning ishlaringizda omad, muvaffaqiyatlar tilaymiz. Doim yaxshi niyatlaringiz amalga oshsin, ko'zlagan maqsadlaringizga erishing. Endi mana Bunyodbek hozir pandemiya bo'lib safarda, juda ham ko'p yurtdoshlarimiz safarda-da. Albatta. Bizni o'sha kanalimizga ba'zi bir yozib qolishadi. Uyga o'tib tabriklab qo'ying. Aynan hurmatli aziz yurtdoshlar, tug'ilgan kun bo'lish shart emas. Yaxshilik qilish uchun, ota-onani xursand qilish uchun aynan bitta kun bo'lish shart emas. O'sha xohlagan paytlaring o'sha bizni nomerlarimizni qoldiramiz, bog'lanib mana shu Farg'ona viloyati bo'yicha o'sha Jannatim onam deb nomlangan mana shu loyihamizda bemalol ishtirok etishlaring mumkin. O'sha yerda turib biz bilan bog'lansangiz, biz sizni nomingizdan jondan aziz bo'lgan onajoningizni borib tabriklab, sizni nomingizdan chiroyli bir sovg'a salomlarni olib, ularni eng avvalo duolarini olib va kayfiyatlarini ko'tarib, xursand qilib, albatta videorolik qilib o'zingizga yuboramiz. Albatta. Albatta har bir qilinayotgan tabriklarimiz, ya'ni bu loyihamiz esdalik uchun video tasmalarga muhrlanadi. O'zbekistondan tashqarida yurgan, ya'ni safarda yurgan, qo'shni mamlakatlarda yurgan aziz yurtdoshlarimizga, vatandoshlarimizga bemalol onajonlaringni, otalaringni tabriklashlaring mumkin. Albatta quyidagi raqamlarga murojaat qilasizlar va biz sizlarga ko'mak beramiz. Otangizni, onangizni doim ehtiyot qiling. Salomat bo'ling. Hammaga rahmat.